Assalomu alaykum, hurmatli virtual dunyo va axborot texnologiyalari ishqibozlari, azizlar. Demak, hozirgi videoda sizlarga ofis dasturlaridagi fayllarni formatlash degan narsani ko'rsatib beraman. Ya'ni PDF'dan Word'ga, Word'dan PDF'ga o'tkazishni. Albatta, bu juda ham kichkina ish, balki bu narsani bilarsiz. Shunchaki videoni o'sha ishlarni bajara olmasdan qiynalib yurgan ba'zi bir insonlar uchun videoni tayyorlashga harakat qildim, kimlargadir foydamiz tegish maqsadida. Xo'p, demak azizlar, qarang, o'zi fayllarni formatlash informatikada bilasiz, u juda ham katta mavzu. Fayllarni formatlash, xudo xohlasa, u fayllarni formatlash haqida ham alohida video qilamiz. Formatlash o'zi ikki turga bo'linadi: murakkab formatlash va oddiy formatlash. Murakkab formatlashda faylning strukturasi birinchi formatdan ikkinchi formatga 100% to'liq o'zgarib ketadi. İkinci tür, yani oddiy formatlashda bo'ladigan bo'lsa, shunchaki ma'lum bir qisqagina vaqt ichida formati o'zgaradi va sirasi uni birinchi formatiga qaytarib olsa bo'ladi. Xo'p, demak azizlar, ko'p gapirib o'tirmasdan amaliyotga o'taman to'g'ridan-to'g'ri. Xo'p, qarang. Word dasturidan PDF Word dasturidan doc formatdagi hujjatni PDF'ga o'tkazishni 3 xil usuli bor. Xo'p, masalan qarang azizlar. Mana shu Word dasturida tayyorlangan bir faylni ochaylik. Ko'p katta narsa ekan, kichkinaroq narsani olaylik. Masalan, mana. Xo'p, hozir bitta kichkinaroq faylni tanlaymiz. Xo'p, masalan qarangizlar, mana shu faylni masalan PDF ko'rinishiga o'tkazishimiz kerak, PDF formatiga. Bu uchun qarang, birinchi navbatda fayl menyusiga kirib, export bo'limini tanlaysiz va bosasiz. O'sha joyga bosganingizda fayl qayerda turgan bo'lsa, xuddi o'sha joyda PDFga aylantirib beradi. Bu narsadan muammo, problema yo'q. O'sha joyda PDFga aylantirib beradi, lekin bu yerda bitta problema bor. Agar dasturning formati, kechirasiz, dasturning versiyasi 2010-yildan baland versiyada bo'ladigan bo'lsa, fayl menyusida export formasi mavjud bo'ladi. 2007-2003-yilgi versiyalarda esa Word dasturining versiyalarida bu export formasi bo'lmaydi. Agar siz eski versiyalarda ishlayotgan bo'lsangiz, saqlanayotgan kartani tanlaysiz va Observe bo'limiga kirib, mana bu yerda format tanlashdan PDF formatini tanlab istagan manzilda o'zingiz ko'rsatasiz. Kompyuter xotirasidagi manzilni ko'rsatasiz va bosasiz. Mana bu yerda ham, masalan, men hozir rabochiy stolni tanladim. Mana qarang, rabochiy stolda o'sha narsani PDF'ga aylantirib berdi. Xo'p, endi azizlar, 3-chi usuli qanaqa bo'ladi? 3-chi usuli masalan, keling, o'sha faylni o'zini rabochiy stolga qarab olaylik. Xo'p, 3-chi usul nimaga kiramiz? Google'ga kiramiz. Google'ga kirib, docx.pdf, ya'ni formati bilan yozamiz. Xo'p, endi qarang, bu yerda mana bizga formatlarda ofisni formatlarda almashtiradigan platformalarni taklif etyapti. Masalan, istaganingizni tanlaysiz. Men ikkinchisini tanladim. Masalan, mana shu Vibrat Word file. Rabochiy stol, masalan, bir jinsli differensial tenglamalaridir. Konvertatsiya bosamiz. Ya'ni fayl tayyor bo'ldi. PDFni yuklab oling deb so'rayapti, mana tortib olasizmi? O'sha PDF formatida sizga beradi o'sha faylni. Mana ko'rdingiz azizlar. Endi qarang, PDFdan PDF formatidan Wordga o'tish uchun yana bitta narsa bor.
Xo'p, masalan mana aniq integralni taqribiy hisoblash. Xosmas integral o'sha faylni, mana shu faylni endi Word'ga o'tkazishimiz kerak. Bu PDF'da turibdi. Word dasturiga o'tkazishimiz uchun Google'ga o'sha narsani teskari yozamiz. PDF to Word. Masalan, xuddi o'sha platforma tanlaymiz. Teskari yozamizda mesela rabochi stoldan aniq integralni taqribiy hisoblash. Открыть. Konvertatsiya. Word yuklab oling deb so'rayapti. Mana sizlar Word'da Word'ga aylantirib berdi. PDF'da PDF formatidan Word'ga aylantirib berdi. Bir de hiç narsa buzulmaydı. Hemen narsa joyda, hemen narsa doğru turup joyda. Hop, demek azizler karayın. Endi şu yerde bir tane narsanı mülohaza qilib olaylik. Eğer bizde internet mavjud bo'lmasa, internet mavjud bo'lmasa, çünkü hiç qanaqangi dasturlarsız qanaqa PDF'den Word'ga o'tkazishimiz mumkin. PDF'den Word'ga qanaqa. Sizda bittagina yo'l bo'ladi. Hiç qanaqangi narsadan yordam olmasa, yangi Word o'yinini ochasiz. Azizler ishoning, bu narsadan boshqa yo'lingiz yo'q. Word'ga kirasiz va matnni shunday to'g'ri hammasini sepib belgilaysiz. Kopirovat olib. Kopirovat olyapti hozir. O'sha narsani kutmasak, biror bir narsa qolib ketishi mumkin. Word'ga o'tasizda to'liq holatida start qilasiz. Mana bu yerda buzilib qolgan joylarini to'g'rilab chiqish kerak bo'ladi. Xo'p, qarang, mana bu yerda rasm o'tmadi, chunki rasm kopirovat belgilanmadi. O'shaning uchun rasmni o'zini ham alohida olib chiqish kerak bo'ladi. Ajizlar, keyin shu yerda yana bitta narsa bor. Rasmni olib bo'lmaydigan, ya'ni skaner qilingan bo'lsa, rasmni kopirovat olib bo'lmaydigan holatlar uchrab turadi. U narsani keyingi videoda ko'rsatib beraman, ya'ni masalan, sizga hozir o'sha joyda shunchaki ko'rsatib o'tib ketayin. Bu narsaga keyingi videoda to'xtalamiz. Agar Xo'p, mana qarang azizlar. Matematik analizdan misol va masallar to'plami. Xo'p, masalan mana shu kitob skaner qilingan. Skaner qilingan bu kitobni ichidagi rasm, grafik chizmalarni aniq qilib bo'lmaydi. Ya'ni kopirovat olib bo'lmaydi. Kopirovat olib bo'lmaydi. O'sha joyda qana qilib mana shunaqa holatlarda qana qilib o'sha rasmni Word'da o'ziga to'g'ridan-to'g'ri o'tkazishdi. Keyingi videoda ko'rsatib beraman azizlar. Xo'p, demak, hozir bu narsani tushundingiz. Keyin yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. PDF'dan Word'ga aylantirish yoki Word'dan PDF'ga aylantirish uchun aynan platforma bo'lmagan holatda bitta dastur ham bor. O'sha dasturni xohlasangiz yuklab olsangiz ham anchagina ishlaringizga foydasi tegadi. Mana azizlar, mana o'sha dastur. Hozir Google'ga yozadigan bo'lsak, mana xuddi mana shu dastur hech qanaqangi kompyuter internetga ulanmagan holatda ham PDF'dan Word'ga, Word'dan PDF'ga o'tkazib bera oladi yoki rasmga tushirilgan rasmlarni matn holatiga keltirib bera oladi azizlar. Xo'p, demak, sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim, informatsiyalarim mana shulardan iborat edi azizlar. Bilasiz, bironta videolarimga like so'ramayman. Agar videoga like bosishni xohlasangiz, chin ko'ngildan tegina like bosib qo'yishingizni so'rardim va xohlardim o'sha narsani. Agar sizda xohish bo'lsa, videoga like bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling.